Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Bugungi jentra mashinamiz tayyor bo'ldi. Polni qilib berdi, ko'rasizlar. Orqasiga 220 faralar qo'yilgan, oldiga amerikanka faralar qo'yilgan mashinamizda. Saloniga Mercedes 205 sedanasi bilan Malibu kibat qo'yib o'rnatib berdi bu mashinaga. Sedanani yangisini qo'yib berganmiz. Baram yangi qo'yilgan. Komplekt birmandar qizillardan maslahat sedan qo'yib berganmiz. Sedanani ko'rib tursizlar, holati juda ham a'lo darajada, yangi sedani. O'rtasi perforatsiya, cheti однотонный кожа bu sedanamizni. Sedanani upravlyat qiladigan knopkasini obshivkaga qo'yib o'rnatib berdi. Jentramizni zavodga obshivkasiga qo'yib berdi. Uy 4 ta obshivkasini mana bu chastiga kojo qilib berganmiz. Choklab tushirib kojo qilib berdi. Podagrev sedani diodi. Xo'p, sedani pamyatlari ishlaydi. Podagrevimiz ham shu palajeniyada ishlaydi, ko'rasizlar. O'zim zavodga bloklarni ishlatib berganmiz. Sedanani pamyatini ishlashini bitta ko'rsatib o'taman. Sedani hozir shunaqa holatda turibdi. Buni bu 1 ga saqlanib qilingan. Hozir 2 ga saqlanib qilingan palajeniyaga, 3 ga saqlanib qilingan palajeniyaga bitta qo'yamiz. Uch bosib turamiz. Mana sedanani palajeniyasi o'zgaryapti. Uch bosib turamiz. Sedanani palajeniyasi o'zgardi. Endi o'zini holatiga biriga qaytarib qo'yamiz. Mana birni bosib turaman, ko'rasizlar. Birni bosib turamiz. Sedanamiz mana o'zini holatiga qaytyapti, xudo xolisi. Mana shu bir ro'zini bosib turganimizda shuna qaytyapti. Saqlanib qilmoqchi bo'lsa, masalan, eng oldi chastini chiqarib, eng oldi chastini chiqaramiz, o'zidagi to'g'rilab udobni. Shuni chiqarib, masalan, shuni 2 ga saqlanib qilmoqchimiz, to'g'rimi? M ni bosib turib, tikkini bosamiz, i vse, mana shu 2 ga saqlanib bo'ldi. Endi oldini kirgizaman. Tikkini bosib turamiz, mana chiqyapti. Ko'rdinglar, pamyat qanaqa ishlasin. Endi birni qaytarib turamiz, mana bu oldi. Birinchi holatimizga qaytib olamiz. Pamyatlari hammasi ishlaydi, o'zi zavodskoy bloklarida. Sedani eng oldi chastlari chiqadi, ko'rdinglar. Hamma palajeniyasi bor, mana bu chasti ham ko'tarilib tushadi, oldi ham ko'tarilib tushadi, spinkalari, podgalovnik hammasi elektronik, mana mana shu yerdan upravlyat qilinadi podgalovnikka. Mana. To'g'risi elektronik. Ama obshivkadan shu yerdan udobni, juda ham qulay, mana shu yerdan upravlyat qilsa bo'ladi. Podagrevimizdan aytib o'tdim, 3 ta palajeniyada. Qo'yib qo'yamiz, sedani qiziydi. Keyingi narsasi, mana bu yerda kompressorlari bor, belni shirib tushiradiganlari hammasi ishlaydi. Kimdir beli og'risa yo o'ziga boshqa nimadir bo'lsa, mana shu yerdan to'g'rilab o'zingizga udobni qilib qaydasak bo'ladi. Mercedes sedani juda ham qulay bitta narsalardan. Bittasi shu narsa bo'ladi, juda ham qulay, ko'rib turganingizdek, perforatsiya havo aylanib turadi, qizdirib yubormaydi. Qishlarda podagrevimizda bor, bemalol suv sedaniga ketsak bo'ladi. Pasajir tomonlari ko'rasizlar, full knopkalar bilan qo'yib o'rnatib berganmiz. Ikkita tomonda oranjiy yonib turadi podsvetkasi. Mana bu ikki barni ham bitta ko'rsatib o'taman. Oxirida faqat mana bu ikki bar har kuni qo'yamiz uni. Cha yengillik narsasi yo'q. Sedanlarni mana orqalarini bitta ko'rsatib o'taman. Mana 205-ning orqasi mana mana shunaqa tushadi, juda ham qulay. Batlakotnik bor orqada odam uchun ham. И ана подстаканниклар ҳам бор. Бемалол ҳайдаб кетаётганимизда мана шу ерда орқада ўтириб кетаётган одам учун қулай. Қўл қўйиб кетса бўлади, подстаканниклари бор, кармашка бор. Агар 3 та одам ўтираман деса, уни ёпиб қўйса ҳам бўлади. Мана машинамиз. Худо ҳоласа эртага келганларда таблолари билан руларни қилиб берса, машина ҳам полный комплектатсияда бўлади. Энди барри битта кўрсатиб ўтаман. Barni ko'rsatib o'taman. Xo'p, mana bu ikki barimiz, yangi bu ham fulidan, o'zini karboni, zavodskoy, bezprovodniy zaryadka bor, barni komplektida elektronik ruchnoy tormoz. Tormoz bosib tepa yiqsa ruchnoy tortadi. Barandalari qizillari yuradi, mana budagi. Skors ustiga tektronikasini ulab berganmiz plyusingizga. Tablodi 2 3 2 1 tektronikamiz ham ishlayapti. O'zida ham ishlaydi bunda bo'lsa ham.
kimga qanaqa udobniy, xolisida knopkada, xolisida bundoq qilib skors qurib ketsanglar bo'ladi. Cho'tki chiqqan. Barni ko'rasizlar, 3ta knopkali infulni qo'yib berganmiz. Podagrif bu yoqqa ulab bermoqchi edik. Endi Mercedes deni bo'lgani uchun o'zini podagrif knopkalari bo'lgani uchun apshikka yuqori qoldik. Mana bu knopkasidagi faqatgina o'sha Winter'ni ulab berganmiz. Tablo devamda Winter. Ruchnoyi hozir qo'yib yubordi. Endi tortib qo'yamiz ruchnoyi. Xudo xolisi tabloda ham ko'rsatib turadi ruchnoy qana ishlashini. Mana bitta ko'rasizlar, USB-si bor. Mikrofon zavodchi qo'yib mashinada. USB qo'yib, asli stikersi bo'ladi. Mana ruchnoy indikatori tabloda yonda. Ko'rib turibsizlar. Tabloda o'chadi hozir ham. E-plus registratorlar bor edi o'zlarida o'kamlarda. Angrendan kelishgan ekan, mehmon ekanlar, xudo xolisi bir kunda hal qilib berdi u. Choklab o'tgan, ko'rasizlar, infula varishi narsalarni joylab qo'yishda tabloda o'chdi. Shuna to'g'rimiz indikatori, mana shunga qarab bemalol haydab ketsak bo'ladi. Xudo xolisi. Kimga kerak bo'lsa shunaqa narsalar, navratlar bemalol Max Tuning ga murojaat qilaveringlar. Cho'tki qilib qo'yib o'rnatib ishlatib beramiz. Bizani kuzatishda davom etinglar, bizdan uzoqlashmanglar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.